Qanaqadir qimmat televizor olaverasizlarmi? Samsung, LG, Sonylar. Hamma biladi narxi balandligini. Lekin qaysinisini eslaysizlarmi? Zo'r model. Brendini o'zi gapiradi. Modelini eslab qolinglar. Narxi juda приемлемый narx. Yangi chiqqan rus modellar. Ichi platformasi Tysonniki, Samsung platformasiniki. Ishlashi juda zo'r. Buni ham modelini eslab qolinglar. Bu QLED matritsali. Shundoq ссылка ga kirasizlar, kelinglar, ko'rsatib qo'yaman. Instagramga kiryapmiz, bosasiz. Music Bro ссылка sini bosasiz. Telegramga bosasiz. Telegram kanalimizga kirasiz. Narx-navo, описание, hamma narsasi bor. 4K, smart, голосовой, hamma funksiyasi o'zida. Narxini solishtirsangiz 2 barobar arzon bo'ladi. Telefon qilinglar, доставка qilib beramiz.